Qoshlaringiz nega siyraklashadi, bilasizmi? Laminatsiya tolalarni kuydiradi va zaiflashtiradi. Lazer va elektroepilyatsiya butun tanadagi tuklarni o'sishini keskin zaiflashtiradi. Ayniqsa, mayda tuklar ko'zga ko'rinmaslari birinchi bo'lib to'kiladi. Qoshlar va kipriklar asta-sekin siyraklashib boradi. Kuchli fiksatorlar tolalarni sindiradi va mayda tuklarni to'kadi. Shu tufayli siz qosh shaklingizni asta-sekin yo'qotib borasiz. Yog'lar og'ir mahsulot bo'lib, terini teshiklarini yopadi. Teri nafas ola olmaydi va shu sababli o'sish sekinlashadi. Qalam yog'li og'ir mahsulot bo'lib, terini yopadi va to'kilishiga sabab bo'ladi. O'sma allergik mahsulot bo'lib, mayda qosh tolalarini to'kadi va asosiy tolalarni dag'allashtiradi. Xina allergik mahsulot hisoblanadi. U terini quritadi va mayda tolalarni to'kadi. Bu mening amaliyotimda oldin va keyin bilan isbotlangan kuzatuvlar. Agar sizda shu omillar bo'lsa, demak sabab topildi. Foydali ma'lumotlar uchun obuna bo'ling.